resoru emas. Orqa MacPherson, ya'ni amortizatorni ishlatgan. To'rtkul uz kanalidan kuzatib boruvchi mijozlarga alohida sir qilib olib ketaman. Skitkalarim. Shu go'dasiga 8 ta 8.5 taraf qo'shib qoladi. Xohlagancha gaz qo'yishingiz mumkin. Xohlang metan qo'ying, xohlang propan qo'ying. Umuman propan qo'ysa bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'omon yursizlarmi, xudo xolosa. Yangiliklar sizlarga donishda davom etamiz. Bugungi yangiligimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida Tina Motors avto saloni açıldı. Bemalol shora gelib turib, endi jak avtomobillarini xaridada bosanglar bo'ladi. Adresimiz tushuntiradigan bo'lsak, bu yondagi ko'rib turgan yo'limiz, katta trassamiz 4-kul ko'cha deb aytiladi. Adliya bo'limining ro'parasida joylashgan yana Tina Motors adolat turibdi. I lokatsiyasini tashlab ketamiz bera. Nomerlar ham tashlab qo'yamiz. Bemalol qonunga o'rnatib aytib, xohlasanglar bo'ladi. Endi xudo xolosa narxlardan donishib o'tamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'ktamboy aka, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Mehmon bo'lganingizdan xursandmiz juda ham. Charchamayapsiz, tuzumsiz? Biz yaxshimiz. O'ng bo'laversin, tabii. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Assalomu alaykum. 4kul uz kanalini hurmatli kuzatuvchilari, obunachilari. Mana bugun akamizni salonimizni ochilishi munosabati bilan Nukus shahridagi filialimizga chaqiruvdi. Kelganingizdan juda ham xursand bo'ldik. Yana bir bor, rahmat. Xo'p, mashina haqida bir o'zingiz ma'lumot berib o'tsangiz. Qanishni, qanishni, albatta. Assalomu alaykum, Nukus ahli yana bir bor. Avtomobillarimiz hozirgi kunda salonimizda M3 va M4 avtomobillarini olib keldik. Nimaga aytsiz, Qoraqalpoq Nukus ahli bu mashinaga juda ham mehr qo'yishgan va juda ko'p bizdan olib ketishdi va dastavka masalasida juda ham qiynalishgani sababli olib kelish 1300 km ekan, o'zimiz ham sal qiynalib keldik. Mayli endi 1300 km ekan. Bu mashina aynan shu joy uchun qilingan, rostdan ham. O'zingiz shu mashinani haydab keldingizmi? Shu mashinada keldingizmi? O'zim to'g'ri. Men mexanikasida kelmadim, M4 avtomatida keldim. Ha, juda ham yaxshi. M4 avtomatimizdan boshlaylik. Hozir gapirib turamiz mana. M4 avtomatimiz, ko'rib turibsizlar. Buni M4 mexanika korobkasi bilan ozroq farqlari bor. Albatta, mijozlar. Buni farqlari shundan iborat, 2 litrlik atmosferni motor emas. Bunda 2 litrlik turbinovi motor va xadovoy qismi, ya'ni orqa xadovoy qismi resorovi emas, orqa MacPherson, ya'ni amortizatorni ishlangan orqasi. Bular faqat benzinda yuradi, to'g'rimi? Bular benzinda yuradi va istisno tariqasida siz xohlagancha gaz qo'yishingiz mumkin. Xohlang metan qo'ying, xohlang propan qo'ying. Umuman propan qo'ysa bo'ladi. Metan qo'ysangiz bo'ladi, faqatgina endi uni gazoviklarning o'zini tilda nimadir deb aytishadi. Ikkita protsessor qo'yishadimi, ikkita nimadir qo'yishadimi? Shunaqa. Propan qo'ysa lekin bo'ladi, to'g'rimi? Propan qo'ysangiz ham bo'ladi. Propan qo'ysa bez vapros tushadi, mashina zo'r yuradi. Ishda masalan benzin nima bo'ladi-ku, defitsit bo'ladi-ku, 80 benzin solsa ham bo'ladimi? Bo'ladi buni. Eminda mana mana shu M4 jak avtomobilimiz avtomati. Avtomat bo'ladi. Boshqa avtomatlarga nisbatan va boshqa turbina motorlarga nisbatan kaprizli avtomobil emas. Bemalol 80 qo'ysangiz bo'ladi, agar aktani 80 bo'lsa. Umuman shimirlamasdan va boshqa qilmasdan yuradi. Endi biz O'zbekistonda yashaganimiz hisobiga bizga 80 deb turib 76 sotayotgan bo'lishi mumkin. Uni aralashtirib olsa bo'ladi, to'g'rimi? Aralashtirib olsa. Agar siz 92 yoki 95 benzini bilan 80 ni aralashtirib avtomatda yursangiz, vobshe mazza qilib yurasizlar. Tortishi zo'r. Haqiqatdan juda ham yaxshi mashina. Bu avtomati, mexanikasi bor, to'g'rimi? Salon qismini bir ko'rsatib boramizmi? Salon qismini ko'rsatamiz. Salon qismini bir qisqacha ko'rsatamiz. Hozir mijozlar bor ekan. Qisqacha ko'rsatamiz, akalarga xalaqit bermagan holatda. Avtomat. Avtomat kelishingiz mumkin. Bunisa mexanikasi avtomatidan adashib ketdi mana. U yoqdan oling, hurmatli operator akamiz. Xo'p. Nimasida farq bo'ladi salonida? Salonidagi farqlari avvalambor elektrik jihatdan elektronik tizimasida opsiyalarda farq bo'ladi va korobkasida farq bo'ladi. Faqat boshqa hamma narsasi bir xil. Hamma narsa bir xil. Faqatgina bitta funksiyasi bor avtomatida. 200 ga haydaydigan akalarimiz juda yaxshi bilishadi buni. Siz ketayotgan joyingizda razvorot qilasiz yoki to'xtab turib mashinani burasiz-u, rulni qattiq burasiz mamnun qilib.
Ana şu payet pasti tümenkaları yan taraftı, pastki kısımdı yordu bile. Avtomatide bitti yine kişkinin fişkesini etiketi ama şuna kanun funksiyası var. Ben uzun kuzattım. Onu geçen hala geçen uzun bölmesiydim. 900 kedeki organlar fakat. Ve bunu yakış taraf, bunu mekanikasına hem yakış taraflar var hazır. İtip utuşum kere. Mekanikası şu gövdesine 8'de 8 yarım taraf sot kıladı. Eğer siz şahar içinde bulsuyuz 10'da 15'de geçirerek sot kılışı mümkün. Lekin siz abişni halette işke uyga varıp kivasız maksimum 8 yarım tadan 10'da geçerek sot kılıyor. Onu aşıp etmeyin. Bu maşinelerin kança korunlukları var? Kaça adamlarla maslaşken bu? Biz otururken maşinamız avtom yani mekanikası iki kıl pozisyonu var. 9 ve 11 oranında. 9-11 ha. 11 oranında kılıysa mikroavtobüs kategoriyası kiredi. Adamla kopyalı hesabıya. 9 oranında kılıysa B kategoriyada kaydasa bo'ladigan minivan kategoriyasiga kiradi. Yengil minivan turdagi kiradi shunda. Xo'p, yana buni eng yaxshi tarafı atmosferniysini bemalol gaz, metan qiynalmasdan o'rnatsangiz bo'ladi. Kapsul qimmat emas. O'tsam bo'ladi ekan, hech qanday qiynalmaydi. Ha, bo'ladi. Hozir men sizga yordam tushib ko'rsatib beraman. Xo'p. Bu detski sidena deyiladi. Tortasiz, yopasiz. O'tib olasizmi bu yoqqa? Ha. Oldim o'tib oling. Yo'q, yo'q, maqrar. Ha. Jo'n turam. Ha, bu yoqqa. Ko'tarasiz. Bo'ldi. Juda ham oson. Bu yoqqa bemalol kira olish uradi. Bu mashinani mexanikasini va avtomatini Rossiyaga qatnovotgan akalarimiz juda ham ko'p olishyapti. Bunga juda ham ko'p, nima desa bo'ladi, talab qotdi. Talab qotdi. Imina mana mashi Xorazm va Nukus yani Rossiyaga qatnovchilar ko'p ekan, u yoqda taksichilar, ya'ni nimadir tirichilikni shundan iborat bo'lgan akalar shuni olishyapti va hali bizga grubiy birorta bir muammo bilan chiqishmadi. Bizga chiqishadigan muammosi faqat narxi nega qimmat? Berishadigan savoli va gaz qo'ysa bo'ladimi? U savollarga javob berib o'tib ketganmiz. O'z kategoriyasida juda ham puliga stoyt mashina, narxi umuman qimmat emas, narxi juda ham o'ziga mos va gaz, metan, propan bez vapros qo'yishingiz mumkin. Rangi faqat oq bilan qoraami yo boshqa ranglar ham zaqasida bo'ladi? Xo'p. Oq, qora, metallika farqi yo'q. Ranglari bor hammasi. Endi bizni sharoitga oq qoradan zo'ri yo'q. Mana bu avtomobilimiz ko'rib turibsizlar, buni uju yot bo'lib ketdi hammaga. Yengil minivan kategoriyasiga kiradigan hozirgi kunda internetlarda damazi qotili nimadirlar yana shunaqa gaplar chiqib ketgan mashinamiz mashi bo'ladi. Jack M3 Plus avtomobili bu. Bu avtomobilimiz orqa resorvi oldi Macpherson 5ta 5tali korobka turadi. Bunda korobkasi 5ta transmissiyadan iborat bo'lgan bo'ladi. Xo'p, bu mashinamizni ikki xil rangi bor, qora, oq. Ve metalika var ekan. Metalika var. Oq metalikasi var ekan. Ve delfinli bir rangi, to'r xil ekan, ming bor uzr. GBC uchlar bor ekan shunda. Ha. Delfin rangi ham o'ziga juda ham yarashib turadi, metalikasi ham yarashib turadi. Har doim ham ko'raveramiz. Ularni faqat podzakasi olib kelamiz. Oq qorasi pastda ya'ni. Ularning rasxodi ham shu bilan birmi? Xo'p, 1 litrga razlicha qiladi. 1 litrga? 1 litrga maksimum. 1 litrga pashti bu bilan buni rasxodi bir xil, lekin 1 litrga razlicha qilishi mumkin. Buni yaxshi taraflari elektrikli rul bunda. Haydash juda ham oson. M4 dan ko'ra M3 haydash juda ham oson. Daji probka paytlari shashkavat qilib keta olasiz bemalol bunda. Oralarga tiqib. Juda ham yaxshi. Ularning narxlarini ham aytib o'tamizmi? Buni narxi inshaalloh yangi yilgacha 18500, yangi yildan keyin kamida 1000 dollar ko'tarilish ehtimoli juda katta. Faqat bu yerda naqd savdo bo'ladimi yo nimaga? Xo'p, biz bemalol xohlagan bankimiz bilan kreditga chiqazib bera olamiz. Shuni hisobiga biz faqat naqdga sotamiz. Bu mashinalarni hozirgi kunda nalichiga yetkazib berish o'zi bo'lmayapti. Ko'p mijozlarimiz bilan bog'lansanglar, ko'pchilik podzakaz olishgan desa ham bo'ladi. Kutib-kutib olishgan. Zakaz qilsak, masalan, qancha kunda keladi? Necha kunda kelyapti zakaz qilsak? Mabodo hozir nalichida. Hozir olib kelib tashlaganmiz. Ha, shu yerda tayyor turibdi. Bemalol uju, xudo xolasa. Bekorga hamma viloyatdan filial ochmadik. Odamlar borib qiynalib yurishmasin deb hozirgi kunda hamma viloyatda bor va hamma viloyatda nalichida turibdi. Agar bo'lmasa Toshkentdagi bazamizdan yetkazib beramiz. Yetkazib beriladi. Avtomatimiz narxi qancha bo'lyapti hozir? Nima deysiz? Avtomat mashinamizning narxi qancha bo'lyapti buni? Avtomatimizning narxi ozroqqina bulardan baland. 28500. Nimagaki bunda salon qismida katta o'zgarishlar yo'q. Abishni kapitanskiy sidenali, abishni klimat kontrollari mana ko'rib turibsiz. Abishni korobkalari hech narsa o'zgarish yo'q. Bitta shu opsiyasi bor bunda. Yana bitta endi odamlarga tushunarli bo'lishi uchun aytaman. Buni texnikiy chastlari
Nima desa bo'ladi? O'zgarganligi hisobiga va uji bunda boshqacha texnikaga ketasizlar. Resor yo'q. MacPherson aytib o'tganimdek, uji nima deydi? Korobka qo'yilgan, 7 ta transmissiyadan iborat bo'lgan va motorga 2 litrli turbina bilan darabotkalar qilingan. Keyin hozir masalan bu qayerdan? Xitoydan kelyapti, to'g'rimi? Xitoydan kelyapti. Xitoydan keladi. Zapchaslari topiladimi aka? Mobodo nima? Bizda o'zimizda ofitsialni dealers, ya'ni China Motors kompaniyasida jakni o'zini zapchaslari va metan qo'yib berish xizmati va servislari mavjud. Servislari ham mana servislari. Metan ham o'zingiz qo'yib bersangiz bo'ladi. Nima deysiz? Metanni ham o'zingiz qo'yib beramiz. Doxonacha hamma narsasi xalqimizga ma'qul bo'ladi degan umiddamiz. Zo'r kirib keldi. Shunaqa. Bu mashina ko'pchilikni og'zida yuradi hozirgi kunda. Siz oldingizmi shu mashinadan? Yo, endi xudo xolasa, endi ko'rib turib. Albatta oling, sizga albatta skidka qilib beramiz va To'rtkul UZ kanalidan kuzatib boruvchi mijozlarga alohida sir qilib qolib ketaman. Skidkalarimiz bor, aloqaga chiqinglar va To'rtkul UZ kanalidan telefon qo'yaman deb aytsanglar, China Motors xodimlari xudo xolasa sizlarga ajoyib skidkalarda qilib nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Rahmat aka, ma'lumot uchun. Sog' bo'lsin. Postlar menimcha yetarlicha ma'lumot berildi degan umiddaman. Ko'rding namoyishlari yaqqan bo'lsa, bemalol kanalimizdan aytib, telefonsangiz bo'ladi. Videomiz shu yerda yakunlamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, sog'ingizga yetkazgan vaqtingizga rozi bo'ling. Очень рада видеть вас сегодня вместе с нами на открытии такого замечательного China Motors. Сегодня впервые в городе Никусе открывается такой замечательный China Motors. А также позвольте поздравить вас всех с наступающим Новым годом. Пожелать, чтобы Новый год принес вам все самое новое, радостное и счастливое. Albatta tilaklarga qo'shamiz barcha mehmonlarimizni yaqin-yaqin chaqiramiz, sevgi sovg'alarimiz bor. Bugun bayram deb atirmiz, bayram ustiga bayram, sevgi xalqimizda, poytaxtimizda ajoyib borlarning biri China Motors kompaniyasi ochilib atdi. Menimcha barcha yerlislarimiz, zamonlarimiz bu attamiz China Motors degan atlatamiz. Biroq deganmen ham bugun poytaxtimizda China Motorsning rasmiy dilleri ochilib atiribdi. Bu degani endilikda xalqimiz turg'unlari, tutunchilari Toshkent qalasidan uzoqlarga borib yurmasdan tap usu yerga kelib Xitoy mashinalarini sotib olish imkoniyatiga ega. Какое замечательное событие. Рахат, вот расскажи нам, пожалуйста, когда вообще появился China Motors? Негізінде China Motors бастап Toshkent qalasida China Delivery деп ашылады, хамда 2019 жылға тарих барып тақылады. 2019-да? Албетте, 2020 жылға келіп China Motors компаниясы ашылған, ал бүгінгі сәне пайтақтымызда үлкен тарихи сәнелердің бірі China Motors компаниясы енділікте пайтақтымызда Нөкс қаласында ашылып атырды. Бір қол шапалақлар болсын! Спасибо за эту информацию, Рахат, действительно, теперь нам не нужно будет никуда ехать, да? Mm-hmm. Прямо в Никусе мы можем прийти сюда, это филиал, как я понимаю, да? Дұрыс, бұл енділікте Ташкентке барып, әуірі болып, заказ беріп жүрмейміз, тап осы жерге келеміз, сіз қалеген автокөліклерді, сіз қалеуіңізге қарап, бұйықпа беріп, алдырып береді, құрметлі
Mırzalar maşina alamız deyip jürgen. Bu tayar biznes desek de alacağız payımız. Sebebi 7 adam, 11 adam karigenç ölkülüktek maşinalarda büyütme verip alsak oladı. Отлично. Прям для мужчин, наверное, это прям замечательное событие, да? Ежегетлер için ажайып жаңалық. Сен пенсия скопишь, надеюсь, мужчин. Жаңа көріп шықты машинасы. Посмотрю. Ну, куда халяться. Желаем, чтобы ты и все наши уважаемые гости приобретали здесь много-много-много машин. China Motors компаниясының ұсы пайтақтымызда ашылып отырған филиалының директоры Ғиясов Абиджанды ортамызға мұрат етеміз. Ассаламу алейкум, Нукс автомобиль ішқозлары. Амаларыңызға. Аплодисменты. Хуш келіпсіздер. China Motors филиалының ашылышыға. Амаларыңызға бұл бара құтты етеміз. China Motors филиалының ашылышынан мақсат. Енді Тошкенге барғымыз үшін төлеу қылып, avara böyle bir ülke saplanmayızlar. Şöyle özden telo kılıp moşinlerini olup geçeceğiz böyle. Özümüzde bölmeyen moşinler, tayörü bölmeyen moşinlerini keltirip yeremiz. 15 gün, 10 gün içi de. Şükür edin sizler.